biridan pazanda, bir-biridan chaqqon xonimlar oshxonada kuch sinashda davom etishadi. Takrorlanmas retseptlar, foydali maslahatlarni yozib boryapsizmi aziz xonimlar? Bugun ham taomnomangiz boyishi aniq. Axir psixolog Gulbahorxon taom tayyorlashga yeng shimarib turibdi. İsmim Gulbahor, yoshim 37'da. Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumanida istiqomat qilaman. 3 nafar farzandning onasiman. Kasbim psixolog. Hozirda psixologik xizmat yuritish bo'yicha faoliyat yuritaman. Har doim insonni bir o'rganish har doim qiziqarli. Uni ruhiyati, uni fikrlari, uni dunyoqarashi, nazari har doim menga qiziq bo'lib kelgan va bu sohada ishlash menga zavq beradi. Shuning uchun psixologiya sohasini tanlaganman. Hayotimda eng og'riqli voqea meni yaqinlarim meni tushunmasligi. Og'riqli bu jarayon, lekin bundan o'tganman. Lekin buni to'g'ri tushunishga, ularni nazari bilan tushunishga, ularni manfaati bilan tushunishga harakat qilaman va har doim qalbimda, ustimda aytmasam ham qalbimda ularga bir sevgi, mehr, muhabbat bilan yondashaman. Har doim yaxshilikka hal bo'ladi. Mahoratli pazanda man deb ayta olaman. Ovqatni zavq bilan qilishni, mehr bilan qilishni va uni bezatishni, bezatib tortiq qilishni juda ham yaxshi ko'raman. Gulbahor bozorlik qilish uchun uy yaqinidagi do'konni tanladi. Ishning ko'zini bilgan odam mahalladan chiqmaydi-da. Tag'in aytishlaricha, kecha kelib bir rov repetitsiya ham qilib ketgan ekanlar. Biz har doim oladigan do'konda qaysidir mahsulotlar bo'lishi yoki bo'lmasligi mumkin. Unga menga kerakli mahsulotlar bormi-kan, yo'qmi-kan deb ko'rib keldim. Narxlarini bilib keldim. To'g'rilash uchun menga 15 daqiqa berilgan va 200 ming so'm pul. Tezda bu daqiqalardan unumli foydalanib bozorlik qilib olishim kerak. Vaqt ketdi. Xo'sh, ro'yxatim telefonda. Cherry pomidoris bor ekan, yaxshi. Menga yana bitta salafan, zelin solib bering iltimos. Mandarin olaman. Endi bitta banan bering. Aha, bitta kivi. Pishirib pishiradiganda tegi soladigan qog'oz bormi? Yo'q. Razrixlitsel. Ha, menga qaymoq kerak. Beşte tuxum yetadi. Xo'sh, tam pomidor, mayonez. Mayonez. Aha, limonni mashinadan olamiz. Ha. Men pomidordan tortib bering. Bitta. Ha? Chiri olib qo'ying. Chiri bu. Bo'ladi. Sir kerak. Bodring. Bodring bormi? Bodring yo'q. Tovuq filedan bering. Menga sir berib yuboring. Yaxshi eriydigan sirdan. 700 gram bo'ladi. Un, shakar. Shakarni gramlab bera olmaysizmi? Menga ko'p 1 kilo. Un lishi sort 1 kilo. Menga shakar gramlab bera olasizmi? 1 kilo olaylik. Ko'pda 1 kilo. Qancha kerak? U yarim kilo kerak. Yarim kilo shakar olib chiqinglar ichkaridan. Voy. To'xtanglar, anu xavozingdan osha sinib chiqdi. Bo'ldim.
Yarım kilo şeker bo'lsa, bundan tortma. Hayajon boshlandi chog'i. Xarid qilgan narsalaringizning yarmi tarozi boshida qolib ketdi. Bruce Saxon 9000 umumiy xarajat bo'ldi. 12000 ga non oldim. 1000 so'mgina o'zimdan qo'shdim. Pulimiz rosa ham barakali bo'ldi. Mana bugun mani galim taom pishirish maftunani taomnomalari bo'yicha tayyorlayman va hamma narsalarni oldik. Hamma narsalarni joylashtirib, yuvib, tayyorlab qo'ydim. Boshlaymiz. Uyga kelganimdan keyin muzlatilgan mevani va qo'ziqorinni ochganimda kayfiyatim ozgina tushdi. Chunki meva ancha erib, o'zini shaklini yo'qotgan edi. Menga esa chiroyli shaklga ega bo'lib turib berish kerak edi meva. Shuning uchun uydagi qulpnoydan foydalandim. Birinchi ishni tovuqni qaynatishga qo'yishim kerak. Endi men pide uchun xamir tayyorlashim kerak, chunki xamir kamida 1 soatda oshishi kerak. Shuning uchun xamirdan boshlayman. Tirnoqlarimga e'tibor bermaysizlar, bu tabiiy xina. Shunday bo'lsa-da, qo'lqop tayyorlab qo'yganman. Qo'lqopda xamir qoramiz. Demak, ullani elib olaman. Ozgina ko'paman. Shakar qo'shaman. Xamir turishi qo'shaman. Xo'p, endi buni aralashtirib, ozgina iliq suv quyaman. Ana endi ustini yopib, 30 daqiqaga olib qo'yamiz. To xamirning asosi oshguncha nimaga hozirlik ko'rib turamiz. Tartaletkani xamirini boshlayman. Ularni elib olaman. Xamir qorishdan oldin men qo'lqop kiyib olishim kerak. Uy haroratida erib, xamir uchun qulay bo'lib qopti margarinimiz. Mana shakarni maydalanganini solayapman. Unga o'xshab maydalangan, chunki ichida erishi oson bo'ladi. Endi razir xiltil solaman. Tartaletkani xamiriga 2 ta tuxumni sarig'ini solaman. Oqini esa to'xona taomimizga olib qo'yaman. Agar oqini ishlatganimda oddiy xamir bo'lib qolardi. Kumur-kumur og'zda eriydigan xamir bo'lishi uchun aynan sarig'ini ishlatdim. Xamir qilganda har doim bitta qo'l toza bo'lishi kerak, chunki xamir yopish-yopishmasligini ikkinchi qo'limizdan bilib olamiz. Mana hali yopishyapti. Hali buni yaxshilab ilash kerak.
xamirimiz qo'lga yopishmayapti. Endi qoliplarga joylashtirib, muzlatkichga qo'yib qo'yamiz yarim soatga. Kichkina zuvalachalar qilib ichiga joylashtirib chiqaman. Ben yupqa ham bo'lish kerak emas, qalin ham bo'lish kerak emas. Yupqa bo'lsa sinib ketishi mumkin, qalin bo'lsa qolipdan chiqmasligi yoki kumur-kumur bo'lmasligi mumkin. Joylashtirganda ortgan xamirlarni sekin chekkasidan olib, qo'l bilan ishlov berib, bir xil tekislikda yoyilishiga ahamiyat berishimiz kerak. Chunki qizlarimiz, bilasizlar, juda ham sinchkov, mahliyodan xavotirdaman. Juda ham. Chunki mahliyo sinchkov qizligini bilaman. Har doim hamma narsaga sinchiklab, har bitta narsaning ichida nima bor, qanday qilinganligi juda ham qiziqadi. Shuning uchun Mahliyo ko'z oldimda turdi har doim pishirganimda. Mana yana shunaqa holatda hammasini xamirni yoyib chiqamiz qolipni ichiga joylashtirib. Juda mayda tartaletkani tanlamadim chunki juda kichkina bo'lib qolardi. Kichkina tartaletkani yo 2ta yo 3ta tortilish kerak edi. O'rtacha qolipni tanladim. Maktabda o'qib yurgan paytlarimda bir dugonam bilan xuddi shunaqa oshxonani oldida o'zimizcha nimalardir pishirardik-da. Qarangki, bugun shu orzuimga yetyapman. Ha, muzlatkichga yarim soatga qo'yishimiz kerak. O'ttiz daqiqadan oshdi. Aparamiz juda ham yaxshi ishgan. Bitta tuxumni chaqib, xamirimizni davom ettiramiz. Tuz solamiz. Chunki boya xamirga tuz solinmagandi. Qo'lqoplarimni kiyib, qo'limda davom ettiraman xamirni. Deyarli tayyor. Xamirimiz tayyor bo'ldi. Pideni xamiri. Endi buni yarim soatga yana oshirishga qo'yamiz. Tovuq filelarimizni kesib olaman, qulay qilib va taxtakachda kesamiz, yumshatib urib olamiz ozgina. Ustiga ziravorlar sepamiz. Xo'y tuzidan ozgina sepib olamiz. Oddiy tuz. Olib, ozgina urib olishimiz kerak. Go'shtni yumshatib olishimiz kerak. Quruq bo'lib qolmasligi uchun ozgina mayonez surib olamiz. Mahliyoni go'shtlari juda ham qattiq bo'lib qolgani uchun buni o'zim kiritdim. Bu o'zgarishi natijasini ko'ramiz. Xo'p, bularni ustma-ust qo'yib, tarelkaga joylab, ikkinchi go'shtimizni xuddi shunaqa urib olamiz, yumshatib. Orqa tarafiga xuddi shunaqa.
azgina buni dam oldiramiz. Bir-biriga ta'mlar uyg'unlashishi uchun tartaletkalarimizni 150-180 gradus issiqlikdagi pechga 15 daqiqaga qo'yamiz. Shimoli ini salatimizni boshlaymiz. Birinchi bo'lib 2 dona kartoshkani maydalab, qirg'ichdan chiqarib, uni qovurib olishimiz kerak. Yog'imiz qizidi, sal pasaytirib olaman. Pomidorimiz juda ham yumshoq bo'lgani uchun buni durushlakka solib, suvini oqizib boramiz. Chunki salatda noqulay bo'lishi mumkin, suvi chiqib ketsa. Hozir orada tartaletkamizga qarab qo'yamiz. Tartaletkalarimiz ham gulga o'xshab chiqibdi xuddi. Endi buni sovutib olamiz. Pomidor bo'ldi, bodrin bo'ldi. Endi kartoshkamiz ham tayyor bo'lib qoldi deyarli. Pishgan tovuq go'shtlarini to'g'rab olaman. Deyarli salatimiz tayyor. Pide uchun qiyma va piyozni to'g'rab qo'rib olamiz. Tovuqga solib qo'rib olamiz. Endi bundan keyin qiyma solamiz. Ozgina qovurilsin. Ungacha salatni davom ettiraman. Qilmaganligim bilinmayapti bu salat. Mana uchun ham yangilik. Mazasini endi totib ko'raman. Yaxshi ta'm bo'lsa kerak. Pomidorni ustidan albatta chesnok solish kerak. Ko'pam bo'lib ketish kerak emas, bir xil aralashish kerak. O piyozimizga qarab qo'yamiz orada. Bu ham kuyib ham ketish kerak emas, qizil chiroyli rangga kirishish kerak. Qiymamizni ham sovalamiz. Ozgina suvi chiqib, hozir qiymamiz yoyiladi. Qovurilsin. Men salatni davom ettiraman. Endi ustidan yana go'sht. Bitta joyiga tushib qolsa ham bo'lmaydi. Yoyilish kerak.
Bugün hamurumuz tayyor. Endi gaz duxovkasiga qo'yamiz. Shohona taomimizni qovurish jarayonini boshladim. Negadir chiqmayman deyapti-da. Balki nimadadir xato qilgandirsiz. Qaysidir mahsulotni ko'proq solib yubormadingizmi ishqilib, qoliplarga yog' surtishni ham unuttingiz chog'i. Qilmaganman bu tartaletkani birinchi marta. Lekin shu nima bo'lsa bo'ldi. Vo. Yes. 4 5 6 ta. Bitta shu chiqdi. Bir chekkasidan voz kechsak, normalni chiqardi. Vo, ana, yes. Tartaletka shunaqa chiroyli chiqdi, shunaqa zo'r chiqdi. Ishib, ko'zi quvontiradigan bo'ldi, xursand bo'ldim, ko'nglim xotirjam bo'ldi. Buyog'i oxirida o'xshamay qoldi. Ichidagi yog'ga ishondim. Bu yog' bilan bemalol chiqadi deb o'ylagandim, lekin adashgan ekanman. Osonlikcha chiqarmadik uni. Şunda bir deli. Tartaletkanı üstüne yasaç gerek. Nihoyat, ulgurdim. Yes! Lekin chiroyli chiqdi, qaranglar, maqtaylar. Barakalla, ulgurdingiz. Maqtovlarni esa Ma'rifat boshligidagi mehmonlardan eshitasiz endi. Faqat hozircha bir savolimizga javob bersangiz. Hayajon yo'qmi? Hayajonlandim, deya olmayman. Kamera turganini his qilib ish qilish sal boshqacha bo'lar ekan. Miyani har tarafga fokusga qaratish ozgina qiyin bo'ldi. Assalomu alaykum qadrlilar, assalomu alaykum sevimlilar. Siz bilan yana ekran orqali olov pazandalar ko'rsatuvida ko'rishib turibmiz. Chunki bizi pazandalarimiz pazanda emas, pazandalar. Biz ko'pchilikni tashkil etamiz. Endi o'zim ham qo'shib yubordim. Chunki bahonai sabab o'zim ham o'rganyapman. Qizlajonlardan siz bilan yana ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Bugun biz Maftunaning retseptlari asosida Gulbahori xonadonida mehmondamiz. Xush kelibsizlar. Xursand bo'ldim. Charchamadingizmi? Nima deb o'ylaysiz? Charchaganga o'xshaymanmi? Juda ham charchagansiz. Yo'q, ikkam charchamadim, faqat Maftunada gaplarim bor. Nima deb o'ylaysiz?
Şirin şirin gəblən dəxilə poydin şəkili. Rəssə, içim dəxəməz. Birinci kırıb kəgən vəcə xatizdən oz bilindi. Maftunə bə. Maftunə dedim. Tez yeni, tez qaçın. Gülbəxarə pəni vəcə xatidən, kırıb kəgənlərdən ozum qorxub kettim. Çünki birinci maftunə pəni qordilə deyib, rumalar, qıpqızı rumalar orava genikkenli. Tez nəqə çıqqın, tez nəqə çıqqın, maşında tortuva gəlli saçlarını yəm. Maftunə! De birinci maftuna peki yüzlendiler. Hiç kimimiz eşitmediler. Baran opa yaşlıge sekin yine yapırdı. Yokluge kaçıp kalıyken avukattan darayı bularım. Kim de madu buyurmaz? Ben avukatlarım tayyar. Eğer ruhsat verseydi salat top yerim. Ruhsat veremiz mi? Vay albatta. Kim arda ruhsat? Mana özüm daqa, xuddi sizlar daqa, meni salatim sizlarni kulib olqishlaydi. Mana xush ina deb nomlangan bo'lsa kerak, bu salatning nomi. Chumoli ina. Chumoli ina kulib turibdi sizlarga. Ana. Xidlarini qarang, mana xidlarini. Qarang endi, Maftuna bu yoqiga faqat maqtab turadilar. Retseptlarini. Ajoyib. Yoqdimi? Iye, baho berasiz. Marhamat. Joylashtirib boramiz. Hali Gulbahor opa, qiynalmadingizmi? Yo'q desam, aldagan bo'laman. Ichida tovuq go'shti, Gulbahor opa. O'z-o'zidan hammasini uyda, uy sharoitida tayyorlash kerak deganlarida. Bugungi mavzumiz shunga borib qadaladi. Tejamkorlik juda ham kerakli mavzu. Umuman, mablag' masalasida ham, boshqa masalada ham tejamkor bo'lgani yaxshi insonni. Salatga kelsak, ichida yo'q narsani o'zi yo'q ekan. Birinchi salatlar ijod qildilar, mayonez bilan smaylik chizibdilar. Endi mazasiga keladigan bo'lsak, kartoshka ano chipsda qovurilganda, salfetkaga buni nima qilib olish kerak? Azgina yog'ini o'zidan nima qilib olish kerak edi? Shuni hisobiga azgina yog'larib qopdi. Salatlarda ko'rinishlarga gap yo'q. Kreativni yondashganlar, ichidagi tovuqi sal pishmay qopdi. Ustiga kartoshka fri qilganda, u frilari bir-biriga yopishib qopdi. Birinchi salatning mazasi juda ham zo'r. O'zimga yaxshi ko'rgan salatim bo'lgani uchun mazasi yoqdi menga. Ham sarimsoq piyoz sal kamroq solardimmi? Azgina ko'proq solgan, lekin shu maza ham juda ham mazali chiqqan, totli bo'pti. Menga salat yoqdi. Ozginagina ustidagi kartoshkachalari, ya'ni chipslar ozgina bir-biriga yopishib qolganini hisobga olmasak, chipslarini lekin juda ham mazali zo'r salat bo'lgan. O'z-o'zidan bugungi mavzumiz tejamkorlik haqida bo'ladigan bo'lsa, pulni ko'pchilik tejiydi, ko'pchilik tejolmaydi, lekin aynan xarajatga kelganda hammamiz o'ylab ishlatamiz, yetkazishga harakat qilamiz, to'g'rimi? Uyimizdagi bor masalliqlarni, chunki baribir ham qaysidir ma'noda uydagi erkaklarimiz olib kelib berishadi. Siz qanaqasi tejamkorlik borasida? O'rta miyona desa bo'ladi. Xo'sh, qanaqa ekan u? Albatta harakat qilaman, ammo lekin ba'zi bir narsalarni endi sroq o'tib qolgan bo'lsa, endi ilojim yo'q, lekin buni tanovul qilmaslikka harakat qilaman. Bundan voz kechasiz, chunki birinchi o'rinda sog'lik turadi. Pulga kelganda qandaysiz? Endi pul masalasida nima deyishim mumkin? Albatta, har bitta nimaga yetkazishni harakat qilaman. Xayolimda turadi, qizimga buni olish kerak, o'g'limga buni olish kerak. Nevaramga nimadir sovg'a qilgim keladi. Albatta, bu narsani hisob-kitobi nimada turadi, ammo lekin to'g'risi, misol uchun mana bozorlik qilib boraman deb o'zimga biror narsa olib kelgan kunlarim ham bo'lgan. Bu borada ham reja bilan ish tutaman, chunki o'zingiz bilasiz, ayollar har bitta narsaga pul yetkazishi va o'sha narsasini vaqtida olish xolaydi. Har bitta olgan, istagan, xohishimdagi narsalarni hammasiga yetkazib ishlatishimga ko'pchilik qoil qoladi. Mundoq qilyapti, demak, alohida, alohida atalgan qutichalar bor. Sarvinoz, xuddi Maftuna opam aytganlaridek, men ham har doim pullarimni taqsimlayman. Ya'ni, ayna qutichalarim bor, oila uchun, ro'zg'or uchun, o'zim uchun, endi qizim ham qo'shildi, qizim uchun. Yana bittaga ko'paydi qutichi. Yana bitta ko'paydi, ha. Va yana bitta joyini aytishim kerak, o'sha qutichalardan ajralib qolgandan keyin uni ham yana bitta qutichaga tashlab qo'yasiz. Ko'rinib turibdi, sekin eshik ortidan soyalar ko'rinyapti. Demak, bizda ikkinchi retsept bo'yicha nima kelishi kerak, Maftuna? Pide. Gulbahor, marhamat. Mana pidemiz tayyor. Marhamat, tatib ko'rib baholang berasiz.
bezaklari bejirim. A, ikki xil, bejiri ham ikki xilmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Ikkalasi bir. Chipovlar qizartirib, kuydirib pishiradi. O'shanga amal qiling. Mazasi zo'r chiqdi. Yoqqandan xursandman. So'rashdiki, nima uchun pidenosida pishloq yo'q, deyshdi. Aslida men buni bilardim. Pishloq qilish kerakligini olinmagan edi. Bozorlikning ichida yo'q edi. Shuning uchun men sir qilmadim. Tejamkorlik haqida bejizga so'z bormayotgan ekan. Mana bugungi pidemizda pishloq yo'q, tejaldi. Tejaldi. Shuni qilib aytganda. Chunki-chi oilada har doim ham hamma narsa yetarli bo'lavermaydi. O'sha tejamkorlik aslida bekalik san'ati ham deyiladi-da. Pishloqni hisobiga somsani mazasiga o'xshagan bo'ladi-ku, ichida qo'ziq qorinlari bilan somsalar ham hozir qilishyapti. Shuning uchun pide deganligi uchun menga nima yetishmadi. Pishloq yetishmadi. Aslida pide sal yuqori yoyiladi va xamiri ishib chiqqan bo'ladi. Ularniki biroz sal kuygan va sal qalinroq bo'lib qopti. Umuman boshqacha tasavvur qilgandim, ya'ni o'zlarini fantaziyalarini qo'shgan holatda yondashibdilar. Mazasi yoqdi. Ko'rinishini endi ozgina sal o'zgartirgan bo'lardim, lekin yaxshi. Menga shaxsan yoqdi, lekin bitta no tarafi bor edi. Pideni aslida pide qiymaga bo'lish kerak edi, lekin hammani o'zini didi. Har xil bo'lgani yangicha tortilgani bu to'g'rama go'sh hamda go'shtlar birozgina qattiq, lekin menga juda ham yoqdi. Qiyma muzlagan edi, oxirgacha erimagan ekan. Shuning uchun o'sha muz holatida dumaloq-dumaloq uyum bo'lib, uni maydalashga harakat qildim, lekin mazasi yaxshi chiqdi. Bizda uchinchisiga shohona taom ekan. Qirolichalarga shohona taom. Rahmat. Bezatishlari o'zgacha. Mana issiqqina. Hidi ham zo'r chiqyapti. Qani, bismillah boshladik. Ta'mi juda ham zo'r. Shoqib qo'ydik oxirgacha. Rahmat. Gap bilan bo'lib yemadi. Rosa kutdim, ko'zlarga qaradim, emotsiyalarini qarab bir qaradim. Nimagadir indashmayapti, gapirishmayapti, nega gapirishmayapti? Yaxshi emasmikan? Nima tuz ekanmikan? Ichimdan shunaqa g'alayonlar o'tdi. Keyin sezib qolgan Sarvinoz yonimdagi maqtab ketdilar. Sal ochildi ichim. Lekin o'zim ham yeb ko'rib, birinchi bahoni o'zim berdim o'zimga. Xotirjam bo'ldim. Shohona taomlari, tovuqlari juda ham mayin, juda ham shirin chiqdi. Menga yoqdi. Marinovkalari joyida bo'pti. Quruq emas, tovuq go'shti rudinkasi bu quruq bo'lib qoladi. Juda ham marinovkalarini chiroyli qildilar. Shohona taomni tovuq go'shtini smetana bilan dimlashlari kerak edi, lekin o'zlariga tushuntirganimda ozgina ularga tushunarsiz bo'lganligi uchun, ya'ni o'zlari qiynalib qolmasliklari uchun o'zingiz xohlagan o'sha tomat bilan dimlay qoling dedim, lekin uni ham mazasi juda ham zo'r chiqibdi. Ochig'i, men hech bunday taom tayyorlab ko'rmagan ekanman, menga juda ham yoqdi shohona taom. Go'shtlari yumshoq pishgan. Tejamkorlik haqida hammaning fikrini eshitdik, nimagadir faqat mahliyo indamadilar. Tejamkorlik borasida o'zimni yaxshi ko'raman va o'zimdan hech qachon pul ayamayman. Lekin ro'zg'orga keladigan bo'lsak, albatta va maslahat turmush o'rtog'im bilan birgalikda ro'zg'or oy boshidan baravariga qilamiz. Aynan masalliqlarga keladigan bo'lsak, imkon qadar eng sara hamda pulni ayamasdan mahsulotlarni olishga harakat qilaman. Juda yaxshi. Desertimiz ham tayyor. Marhamat. Ko'rinishlari juda ham chiroyli. Ha, ko'rinishlariga gap yo'q. Bitta katta, bitta kichkinami? Bu qolgan masalliqlardan unumli foydalanib, hamma qolgan masalliqlardan sharikcha yasadik. Qoliplarni sotib oldingizmi, uyingizda bormidi? Yo'q, olishga to'g'ri keldi. Chunki tartaletkani umuman qilib ko'rmagandim. Birinchi marta qilishim. Injiq pishiriq ekan. Kremi ham juda ham zo'r chiqdi.
Kremiga marojniy krem tanladim. Yediga temidigan, yoqimli. Tartaletkani juda ham oson deyishgandi menga. Ishib juda ham porsildoq bo'lib chiqdi. Bitta qiynagani, meni qiynagan narsa shu qolipdan ko'chmagan. Qolgani yaxshi. To'g'risi, men xamirni men yolmadim. Birinchidan, tartaletkani qolipi noto'g'ri tanlangan. Ikkinchidan, xamirlari tekis tarzda taxlanmagan. Juda ham oshiqcha taraflari ko'p. Endi bu tartaletkani Gulbahor opa birinchi marotaba qilayotganliklari yaqqol ko'rinib turibdi yerda. Pishirligi ham yo'qdi, o'zgacha bir mazaga ega. Iste'mol sodasini biroz ta'mi kelib qapti. Kremlar juda ham yaxshi tayyorlabdilar. Chiroyli bezatibdilar va oldidagi dumaloq-tumaloq qilibdilar. Menimcha ularga bir oz bezak yetishmadi menimcha. Lekin yaxshi. Juda ham mazali. Chunki bu tartaletka desertimizni o'zim sog'ingan ekanman, mazza qilib yedim. Eng qoyil qoladigani menga retseptdan qolgan masalliqlardan ham o'sha chiroyli do'mboqchi shariklarni tayyorlaganlar ham, bizga tortiq qilganlar ham menga juda ham yoqdi. Mana shirinlik haqidagi fikrlarni ham eshitdik. Endi baholash qoldi. Faqat o'sha adil baho qo'yamiz chunki bizni ekran orqali ko'rib turishibdi va biz nimani his qilsak va bizdan ham ortiqroq his qilib turishdi chunki ularga hammasi yaqqol yuzada ko'rinib turadi. Men bugun Gulbahor opamga 10 ball qo'yaman. Ham dars, ham tajriba bo'lishi uchun men ularga 9 ball qo'yaman. 7. Salatdan, pidedan va azgina nimadan, desertdan shu 1 balldan deb. 10 ball sistemada ularga 6 ball qo'ygan bo'lardim. O'zimga 9 bergan bo'lardim. Lekin juda ham yutishga astoydil unaqa qiziqmayapman. To'g'ri sog'i kutmayapman hali, hech narsa kutmayapman. Men shunaqa odatim bor, kutishni hayotimda to'xtatganman. Bugun biz Gulbahor xonadonida mehmonda bo'ldik. Maftunaxonning retseptlari asosida mana bir-biridan mazali bo'lgan taom shirinliklardan tatib ko'rdik. Shohxonasi ham bo'ldi bu yerda va o'zgacha ko'rinish bilan yondashdilar Gulbahor. Endi biz ertaga eng kenja toyimiz bo'lgan Sarvinosning xonadonlariga birgalikda tashrif buyuramiz. Intizorlik bilan kutaman. Lekin oxirgi bo'lganimga juda ham tezroq shu oxirgi marta kelib oldingiz. Oxirgi bo'lishni xohlayman dedingiz. Lekin hammasini ko'rib ko'p bo'lgan bo'ldim. Hozirgi kunda 4 ta ishtirokchini kuzatib bordik. Endi hali Sarvinozni ko'rmadim, lekin o'ylab turibman, Sarvinoz ham juda ham chiroyli yondashsa kerak. Ko'p narsa kutyapman va ozgina bo'lsa ham qo'rqaman. Ertaga bizda final qismi bo'ladi va ertaga hammasi yaqqol yuzaga chiqadi. Hayajonli kun bo'ladi ertaga, birgalikda shirin hayajonga cho'lg'anamiz.